Azizlarım, bilinglar ki, hamma narsa sizning o'zingizdan boshlanadi. O'zingizdan. Agarda siz ayol bo'lishni istasangiz, ayollikka ochilishni istasangiz, ayollik energiyasiga to'yinishni istasangiz, o'z buzg'unchi bloklaringiz va dasturlaringizni yechib, ongingizni qayta dasturlashni istasangiz, unda hamma harakatni o'zingizdan boshlashingiz kerak. Birinchi bosqichda ayollar uchun eng muhim transformatsion jarayon o'tiladi. Chunki ayolning baxti aynan ayolning o'zidan boshlanadi, o'zidan. Bu texnikalar ayollardagi o'ziga bo'lgan e'tirozlari, qarshiliklarini yechadi va ongini qaytadan dasturlaydi.